Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz aka ukalar, mana bugun xudo xohlasa yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi obunachilar? Sog'imisizlar, salomatmisizlar? Ro'za oyida bitta yaxshilik qilib, shu juda ko'pchilik videoni ko'ryapti, lekin bitta ham like bosmayapti. Bu like bosganlarga pul yechilmaydi, boshqa bo'lmaydi. Sizlardan iltimos qilamiz. Like'ni ayamasdan, tirs ichxoraylik qilmasdan like'ni dumillatib tashlanglar akalar. Endi bu darvozamizni Andijonga olib kelib o'rnatdik. Xudo xohlasa sizlarga ma'lumot qilib beramiz. Darvozamizni razmeri eniga 390, bo'yiga 380. 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan. Obshi summasini oxirida aytaman. Darvozamizni materiali, stoykalarimiz 8-8 ikkilik stenkada bo'lgan. Xo'sh, listlarimiz 1.8lik pilisavoydan eng qalinlari. Holatni ko'ryapsizlar. 1.8lik eng qalin. Profillarimiz 6x4 1.5 stenada. Polni 1.5 xohlasa. Stoykamizning tag qismiga, mashina o'tadigan qismiga 8lik shivillar qo'yib berganmiz. 2x2 chaspaylarimiz ham o'sha qalinidan bo'lgan. Eshigimiz 80 sm ochiladi, ochilishi 80 sm. Holatni ko'ryapsizlar. Zubr zamok ochilib yopilishlari xudo xohlasa hammasi cho'tki. Xo'sh, tepa qismi 60 sm joyi ochilmaydi. Alohida promoy bo'ldi tepasi. Arqon chaspaylarimiz ham juda ham chiroyli chiqqan. Xohlasalaring boshqacha ideallari bor, fasonlar bor. Tanlaganlaringdan tayyorlab berilaveradi, zakazga bog'liq. Zakaz bersalaring 10 kun, 15 kun, 20 kun davomida tayyorlab borib o'rnatib beramiz. Darvozamizni bitta ochib ko'rsataman. Eshigimiz ochilish holati. Orqa tomonlari center zambok. Ana darvozamiz nima deyapti? O'zlaring baho beraverasizlar mana urvellariga. Egalari qabul qilib oldi. Safarda yurishib, biz ishlarimizni kuzatib borar ekan, akamiz safardan kelib o'zimni chaqirdi. Kelib, olib kelib o'rnatib berdi mana joyida o'lchab ketdi. Topilishini ko'ryapsizlar mana darvozamiz. Endi bu darvozamizni kraskasiga keladigan bo'lsak, kraskasi Mokraspal Matvey kraska bo'lgan. Kraskalarga xudo xolasa garantiya beramiz. Abizatni chiroyli chiqqan kraskalarimiz bexijolat, gruntovkalar urilgan kraskalarimizga, gruntovka urilgan, laki ham urilgan. Yog'ingarchilikda, quyoshda, boshqada xudo xolasa rangi o'zgarib, oqarishib yoki zang chiqarib yormaydi xudo xolasa. Iloji boricha eng yaxshi original kraskalardan ishlatilgan bu darvozalarimizga. Ko'rib turibsizlar darvozamizni. Endi buni darvozamiz obshi summasi 12 million so'm bo'ldi. Olib kelib o'rnatib berish hamma yo'q xizmat ichida. Bu darvozamizni xohlasalaring 700 ming so'mlik varianti ham bor. Bir uchlik chiqadi listi, fasoni xuddi shu holatda. Agar 600 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, oddiy fasonda to'rburchak, oddiy fasonda 1.3lik listdan qilib beramiz. 1.8 ni oddiysi bo'ladigan bo'lsa 750 ming so'mdan qilib beramiz kvadratini. Videolarimizda, darvozalarimizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, sizlarni iltimos qilamiz. Kommentariyada qoldirsalaring, keyingi safar xudo xolasa kamchiliklarimizni to'ldirib ketamiz. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, charchamanglar. Orqa holatini ko'rsatmish, esdan chiqib, orqasini bitta ko'rsataylik. Ana obunachilar ko'ryapsizlarmi orqasini ham. 1.8 listli darvozamiz orqa holati. Mana juda ham chiroyli chiqqan. Tepasi alohida, hamma yo'g'i skromniy bo'ldi. Ko'ryapsizlar listimizni qalinligini ham o'zi ana mana shu yerdan bilsa ham bo'ladi listimiz qalinligini. Eng qalinlar. Ko'ryapsizlar, 2 qavatli emas, 1 qavatli 1.8 deb. Xudo xolasa bexijolat ishlarimizga. Ana eshigimiz 80 sm ikkita chelakda ham bemalol ko'tarib chiqib ketaveradi. Obunachilar ko'rdilaring, xudo xolasa sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, charchamanglar ishlar bilan. Hammaga omad.